Italiyada vaziyat keskin. Virus yuqtirgan bemor maxsus bo'linmada xotalangan. Mas'ullar virusni jilovlash uchun qo'llaridan kelgan hamma ishni qilishmoqda. Ammo mavjud vaziyat aftidan ularning samarasiz bo'layotganiga dalolat qiladi. Italiya hukumat qat'iy choralar ko'rmoqda. Aholining 40% karantin ostida. Har yil erta bahorda Milandagi mana bu ibodatxona atrofi odamlarga to'lib toshardi. Ammo hozir bu yer bo'mbo'sh. Maktablar, o'quv dargohlari, kinoteatrlar, kutubxonalar barchasi kelasi oygacha yopilgan. Qamoqxonaga tashriflar cheklangan. Bu mahkumlarning noroziliklariga sabab bo'larkan, bir qancha qamoqxonalarda isyonlar ham kelib chiqqan. Mahalliy matbuotga ko'ra, 3 mahkum o'lgan. Qamoqxona qo'riqchilari garovga ham olingan. Yevropadagi koronavirus bilan bog'liq eng yomon ahvol Italiyadan keyin Fransiyada kuzatilmoqda. Virusni yuqtirganlar soni 1200 kishidan ortarkan, Fransiya ham nazoratni kuchaytirmoqda. Germaniyada ham vaziyat jiddiylashgan. 900 dan ziyod kishida koronavirus aniqlangan. Albaniya va Bulgariyada ham birinchi holatlar qayd etilgan. Xitoydan keyingi eng yomon ahvol esa Eronda qayd etib turilibdi. Bu yerda virusni yuqtirganlar soni 6500 kishidan ortgan. Haqiqiy raqamlar bundan ham ko'p bo'lishi mumkin. Hukumat vakilidan iqtibos keltirilgan bir xabarga ko'ra, bir viloyatning o'zida 200 kishi virusdan o'lgan. Britaniya hukumati esa odamlarni chalg'ituvchi yolg'on xabarlar tarqalishining oldini olish uchun maxsus ishchi guruh tuzishgacha borgan. Do'konlari esa xarid miqdorini cheklashga o'tishgan. Shu yo'l bilan xaridorlar orasidagi vahimani bosishga urinishgan. Ammo shuncha noxushliklar ichida bo'y ko'rsatayotgan umid uchqunlari ham yo'q emas. Janubiy Koreyalik mulozimlarga ko'ra, koronavirusdan eng ko'p ziyon chekkan shaharlarda vaziyat biroz bo'lsa-da o'nglana boshlagan. Virusni yangitdan yuqtirish hollari kamaygan. Koronavirus manbasi bo'lgan Xitoyda ham yanvar oyidan buyon ilk bor bir kunda eng kam virus yuqtirish holati kuzatilgan. Qator cheklovlar bilan bo'lsa-da, Shanghaydagi Disneyland qayta ochilgan. Hozirga kelib dunyo bo'ylab koronavirus yuqtirganlar soni 100 ming kishidan ortgan. 3,5 mingdan ziyod odam nobud bo'lgan. Bu raqamlarning yanada ortishi kutilarkan, hukumatlar favqulodda choralar ko'rish majburiyati ostida qolishmoqda.